Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma abad. Esselamu aleyküm muhterem teletanışabiller, aziz vatandaşlar. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala'ya bir hesap hamdü sana ve şükranalar bulsun kim? Siz azizler bilen İmam Bukhari sabahları arkali yine didar görüşüp durumuz. Babamız İmam Buhari rahmetullah aleyhke Allah Teala'nın rahmetleri ve merhametleri bulsun kim? Siz ve bizlerge bir baha miras kaldırgeller. Yani el edeb el müfet eserleri bir baha kadirli mirasımızdır. Azizler, kursatımızın ötken sanı Müslüman Müslümanga hıyanat kılmaydı deyip namlengen, babda kelgen bir hadis şerifke bağışlengen idi. Bugünkü kursatımızga ise eserinin navbetteki babı Hazilning ozi yaxshi deb nomlangan mavzuga bag'ishlangan bir hadis sharifni sharhlash bilan davom etadi. Aziz muxlislar, odatdagidek bugun ham studiyamizga Toshkent shahridagi Navza jami masjidi imom xatibi Jaloliddin domla Hamroqulov tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum muhtaram domla, studiyamizga xush kelibsiz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Damla sizga ma'lum ki saboqlarimiz mazkur bir muayyan an'anaga asoslangan. Unga ko'ra yangi saboqni boshlashdan oldin eski saboqlarimiz eslab, undan olgan o'g'itlarimizni bir xotiramizga olib o'tamiz. Shunga ko'ra oldingi saboqimizga bir to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, avvalambor yuqorida ta'kid qilganingizdek Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bobomizni Alloh rahmat qilsin. Haqiqatan ham biz ummatlar uchun juda ham katta bir ilmiy meros qoldirganliklarini mana shu al-adab al-mufrad asarlardagi biz o'rganayotgan mutolaamizda shuni anglab yetyapmiz. Haqiqatan ham bu mutolaalarimiz bugungi kunda ham juda ham dolzarb. Bugungi kunda ham har bir musulmonning ehtiyoj tushadigan mavzu ekanligini hammamiz yaxshi anglab turibmiz. Biz o'tgangi sabog'imizda musulmon odam musulmonga xiyonat qilmaydi degan mavzuda kelgan Mustavrad radıyallahu anhudan rivayet qilingan hadisini o'rgangan edik. Unda Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam kim bir musulmonning ustidan taom yesa, qiyomat kunida jahannam taomidan unga ham yediriladi. Kim musulmonning ustidan bir libos kiysa, jahannam libosi kiydiriladi. Agar kim bir musulmonga nisbatan riyo va xo'jako'rsinlik, shuhratparastlik maqomida tursa, Alloh qiyomat kuni o'sha bandaga ham riyo va xo'jako'rsinlik bir kayfiyatda turadi degan mazmundagi hadisni o'rgangan edik. Bu hadisdan aniq bir haqiqatni anglayapmizki, demak musulmon odam hech bir insonga xiyonat qilib bo'lmas ekan. Agar mana shu xiyonat qaysi ko'chadan bo'lishdan qat'i nazar nopok yo'l bilan orttirildimi? Agar mana shu nopok yo'l bilan orttirilgan mablag'ga agar kimdir taom yesa, mana o'sha taom yegani miqdorida jahannamni taomidan u odam jazolanadi. Alloh saqlasin. Yo'ki bir odam o'sha bir musulmonga nisbatan yoki bir insonga nisbatan xiyonat orqasidan bir libos kiyadigan darajadagi pulni topib libos oldi. Demak, o'sha odamga Alloh taboraka va taolo o'sha arab tilidagi qoidaga muvofiq o'sha jazo o'zini jinsidan bo'ladi deyilganidek, o'sha insonga ham jahannamni libosi kiydiriladi. Agar kim bu dunyoda bir musulmonga nisbatan yoki bir insonga nisbatan xo'jako'rsinlik, shuhratparastlik, manmanlik kayfiyatda tursa, bilsinki qiyomatda Alloh taboraka va taolo o'sha bandaga mana shunday holatda ro'bora bo'ladi. Domla, dinimiz naqadar bir insonparvar dinki, hozirgi hadisingizdan ma'lum bo'lyaptiki, bu odamlarning o'rtasidagi haqlarni saqlashlik maqsadida shunchalik katta bir jazo tayin qilinyaptiki, buning oqibatida o'ylab qaraydigan bo'lsak, bir insonning haqqi himoya qilinyapti. Demak, ko'p o'rinda ulamolarimiz Alloh taologa bo'ladigan muomala munosabatlar, ibodatlar va bandalarning bir-birlariga bo'ladigan muomalalarini alohida-alohida muomalat boblarida bayon qilganlar. Mana bugungi o'sha eslatgan hadisingizdan ma'lum bo'lyaptiki, insonlarning haqlari shu darajada rioya qilishlik, ularni shu darajada saqlashlikni dinimiz maqsad qilgan ekanki, uning oqibatiga ulkan-ulkan jazolar, dunyoning o'zida ham oxiratda ham qanaqadir uqubatlarni Alloh taolo bayon qilyapti. Demak, bundan ko'ramizki, dinimizning asosiy maqsadi, g'oyasi insonlar o'rtasida bir-birlariga tenglik, adolat ekan. Albatta, muqaddas dinimizda insonlarning o'rtasida mehr-muruvvatni ziyoda qilish va bu bilan esa
biz Hazreti insonlarga yuklatilgan eng buyuk maqsad yer yuzini obod obod bo'lishligiga qilish. xizmat qiladigan omil hisoblanadi. Keling domla, demak bugungi sabog'imizga ajratilgan hadis sharifga to'xtalsak-da, muxlislarimizni uning ma'nolaridan bahramand qilsangiz. Bugungi muborak hadisni Abdulloh ibn Sa'ib radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Ya'ni Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Abdulloh ibn Sa'ib radhiyallohu anhudan, u kishi otalardan, u kishi bobolardan rivoyat qiladilar. Rasulimiz birortangiz sohibining narsasini o'ynab yoki jiddiylik bilan olib qo'ymasin. Agar hassasini olib qo'ygan bo'lsa ham darhol qaytarib bersin deganlarini eshitdim dedilar. Domla, demak mana aynan bugungi hadisimiz ham o'ylaymanki o'tgangi sabog'imizni davomi sifatida ketadi. Ya'ni aynan mavzu bitta, ya'ni odamlarning o'rtasidagi muomalatlar, bir-birlarining mol-mulklariga bo'ladigan munosabatdagi bir ilohiy qonunlarni saqlashlik mavzusiga bag'ishlangan ekan. Mana matnidan ham ma'lum bo'ldiki, demak yana shu hol hayotimizdagi muomala munosabatlarda. Marhamat domla, sharhlashda davom etsangiz. Demak, Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam, Nabiy alayhissalom ushbu muborak hadisda bizga juda ham katta bir xazinani bayon qilyaptilar. Albatta, insonning tabiatida charchash, xorish degan holatlar, tabiiy holatlar bor. Mana shu holatlarni ketkazish yo'llaridan bittasi birozgina hazil mutoyiba qilib, inson o'sha tabiatini yumshatishi bor. Bu dinimizda ruxsat berilgan muboh amallardan hisoblanadi. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam ham hazil mutoyiba qilganliklari va albatta buni me'yori, odoblari qanday ekanligini bizga bayon qilganlar. Mana bu hadisda ham agar chandiki bir inson o'z birodarini hazillashib bo'lsa ham u odamni haligi xijolatga qo'yadigan, qo'rqitadigan darajada hazil qilmaslikni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga o'rgatyaptilar. Va mana shu hadis sharifdan biz bir qancha narsalarni o'rganamiz. Birinchi, avvalambor shu hazil mutoyibaning odoblariga bir e'tibor qilsak. Boisi, albatta agar biz mana shu dinimizda ko'rsatilgan hazil va mutoyibani odob va axloqlarini o'rgansak va unga amal qilsak, bu hazildan ko'zlangan maqsad ro'yobga chiqadi. Ya'ni haligi aytgan inson tabiatini ko'tarinkilikka, ochiqlikka va o'z navbatda ba'zi bir o'sha qiyinchilik, mashaqqatlarni aritishga xizmat qiladigan bir omil paydo bo'ladi. Demak, domla, hazilning dinimizda demak ruxsat berilgan jihati bor va taqiqlangan, ya'ni harom qilingan shakli bor. Albatta. Ko'p o'rinda hazil harom degan iboralarga duch kelib qolamiz. Demak, mana shu suhbatimizdan oldidan shu jihatlariga, me'yorlariga bir to'xtalsangizda, keyin aynan hadisda ko'zlangan jihatlarga kirishsak. Demak, avvalambor biz mo'min musulmonlar nima qattiq harakat qilishimizdan qat'iy nazar niyatimizni to'g'irlashligimiz kerak. Avval qalb islohi. Albatta. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha innamal a'mol bin niyat deb marhamat qilganlar. Ya'ni likul limrin ma'nava. Har bir amal niyatga bog'liq va har bir kishi o'zi niyat qilgan narsasini egasi bo'ladi, oladi. Demak, bir inson ikkinchi bir insonga nisbatan hazil qilmoqchi. Bu hazildan ko'zlangan maqsad nima? Samimiylik bo'lish kerak. Demak, avvalgi shu niyatni o'zida yo savob yo gunoh sodir bo'lishi mumkin. Albatta, mana shu hozirga aytayotgan o'sha o'z birodariga, o'zining ro'parasida turgan hazil qilmoqchi bo'lgan odamiga hazillashishlikni, niyatini o'zida, qalbini o'zida to'g'ri yo'nalishni, ya'ni to'g'ri maqsadni g'oya qilish kerak. Bu eng asosiy birinchi shakli. Ikkinchisi, o'sha hazil qilishlikda haddidan oshmaslik. Ya'ni haddi nima? U odam o'sha kim bilan hazillashayotganligini bilish kerak. O'sha o'zini ro'parasida turgan inson kim? Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kimni hazili ko'p bo'lsa, yo uni haybati ketadi, yoki odamlarning nafrati unga uyg'onadi deganlar. Demak, bundan ko'rinadiki, o'sha birinchi maqsad niyatimiz to'g'riladik. Mayli, shu birodarimiz sal kayfiyatini ko'taray dedik. Xo'p, ikkinchi qadamimiz endi mana shu hazilni haddidan oshirib yubormasdan, me'yorida, o'sha insonni nafsoniyatiga tegib qolmaydigan darajada bir so'z qotishimiz kerak. Demak, suhbatdoshni ro'barada turgan insonning maqomiga, uni masalan kerak bo'lsa qanaqa inson ekanligi, erkakmi, ayolmi, yosh bolami, yoshi ulug' insonmi, bu jihatlarga e'tibor berish kerak ekan avval. Chunki mana hadis shariflarda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'z ahlilariga va yosh bolalarga ko'proq hazil mutoyiba qilganliklari yoki bir zaif insonni ko'nini ko'tarish uchun hazil qilganliklari mana hadislarimizda keltiriladi. Demak, undan ko'rinadiki, hamma o'rinda ham hazil qilinavermaydi. Demak, uchinchisi o'rinni to'g'ri tanlash.
Holatni Masalan, bir belgilash. jiddiy masalalar bo'lib turgan paytda u hazil so'z o'rinli bo'lishi mumkin, lekin u o'rni emas. Chunki u joyda bir jiddiy masala hal qilinyapti. Bir majlis bo'lyapti yoki biror inson taqdiri hal bo'lyapti. Mana shu o'rinlarda har qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar o'sha hazilni aytmaslik kerak. Chunki bu o'rni emas, mahalla emas, joyi emas. Demak, uchinchisi o'sha joyini to'g'ri tanlash. To'rtinchisi e'tiqodiy masalalarda mutlaqo hazilga yo'l olmaslik. Chunki bizning muqaddas dinimizda qalb asosiy javharimiz bo'lsa, til uning ekrani. O'sha qalbimizdagi nimaiki bor narsa tilimizda zohir bo'ladi. Demak, uni biz hazil qilib aytdikmi, chin qilib aytdikmi, uni biz tilimizda hazillashdim deyishimiz mumkin, lekin u chiqib ketdi. U endi qaytib kelmaydi. Shunga e'tiqodiy masalalarda juda ham hushyor bo'lish kerak. Agarchandiki bu narsa oddiy bir insonni xursand qiladigan so'z bo'lsa ham. Chunki Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga shu yo Rasululloh siz ham hazil qilasizmi deganlarda u kishi ha, men faqat haqni gapirib hazil qilaman deganlar. Yolg'on Chunki aralashtirmasdan. ha, yolg'on gapirish, chunki Rasulimiz to'g'rilarda mana Allohning oyatida "Vama yantiqu anil hava in huwa illa vahyu yuha." Payg'ambar alayhissalom nimaniki nutq qilgan bo'lsalar faqat Alloh vahiy qilgan narsanigina gapirganlar. Demak, e'tiqodiy, dinga taalluqli bo'ladigan masalalarda mutlaqo hazilga yo'liqmaslik. Bu juda ham muhim masala. Keyingi masala o'sha hazil qilinadigan ishni bizda shariatimizda man qilingan yo'lga omil qilmaslik. Masalan, bir odamni yuzga maska taqib olib, masalan, qo'rqitish. Bu harom. Yoinki bo'lmasa bir narsada poylab turadi-da, uni ovozini baqirib cho'chitish. Yoki mana hozir biz hadisda o'rganmoqchi bo'lganimiz, o'sha biror bir narsasini yashirib qo'yib, unga hazil qilish. Bu odamga bu narsa to o'sha tofvaguncha u xijolatga tushadi, qo'rqib ketishi mumkin, Vahimaga tushish mumkin. vahimaga tushib qolishi mumkin. Bu narsa shar'an mumkin emas. Chunki Rasul akram alayhissalom "Man varra'a falaysa minna." Kim bir odamni cho'chitsa, qo'rqitsa, u bizdan emas, musulmonlardan emas dedilar. Demak, bu hazilni mana hozirgi aytayotgan qarang, bir odoblari yoki misol me'yorlarini bayon qilayotganimizda ayni biz bugun o'rganadigan hadisimizni ham maqomi kelib qoldi. Shu o'rinda biz hadisimizga agar murojaat qiladigan bo'lsak, mana aytayaptilarki, Rasulimiz o'ynab ham, hazil qilib ham yoki jiddiy holatda ham bir birodaringizni masalan qo'rqitmang. Agar u odamni hassasini olib qo'yib qo'rqitayotgan bo'lsangiz, tezda o'sha narsani qaytarib bering. Mana boshqa bir hadis sharifda aytadilar, sahobiy ikromlar bilan biz Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bilan dedilar safarda edik. Shunda bir birodarimiz uxlab qoldi. Shunda bir inson keldida uni arqonini olib qo'ydi. Uyg'ondi-yu haligi odam cho'chib ketdi. Shunda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bu holatdan xabardor bo'lganlarida aytdilarki, kim bu ishni qilgan bo'lsa bizdan emas. Ya'ni kim birodarini cho'chitib qo'ysa, qo'rqitib qo'ysa, hazillashib bo'lsa ham u bizdan emas. Mana hadis sharifda ham aytyaptilarki, kim bir birodarini narsasini o'ynab yoki jiddiy holatda olib qo'ymasin. Bu olib qo'yishlikdan maqsad nima? U hazil edi. U o'g'irlayotgani yo'q. Uyga olib ketib qolish niyati ham yo'q. Balkim shu olib qo'yib ozgina bir hazil mutoyiba qilmoqchi. Lekin buni ham me'yori bor. U odam cho'chib ketib qoladi. Mana hozir biz o'sha me'yorlarni keyingi mana shu suhbatimiz davomida o'rganamiz. Qanday holatda hazil qilish mumkin? Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni agar hayotlariga murojaat qiladigan bo'lsak, Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam mana Anas ibn Molik bu kishining xodimlari 10 yil mana shu Rasulimizning xizmatlarida turgan Payg'ambar alayhissalomning soyasi deb laqablangan buyuk sahoba aytadilar. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni menga "Ey ikki quloq egasi" deb chaqirdilar, dedilar. Yana haqiqatdan ham insonning ikkita qulog'i bor. To'g'ri so'z. Bu bor haq so'z. Chunki Alloh taolo "Va qulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, inna shaytona yanzau baynahum." Alloh taolo buyurib aytadi. Ayting bandalarimga faqat haq so'zni, yaxshi so'zni gapirsin. Nega? Chunki Alloh aytayaptiki, "Inna shaytona yanzau baynahum." Doim shayton alayhilani insonlarning o'rtasini buzib turadi, nizoga chaqirib turadi. Chunki haqiqatdan ham insonning tabiatiga agar e'tibor qiladigan bo'lsak,
Bazen bir insanın şu turuşu, külüşü, kılığı, kiyimi yokmuyor kaladı. Aslında insandan emez. Bilip durumuz, o bizi kiyimimiz emez. O biz emezmiz. Kedi közü yumup kessek bıladı ama şeytanını karayın. Şuttayım bizini galaga urge salıp, hali ki dostumuz bilen ya ki insan bilen ortamızda nizah salmak çıdı. Şu kiyimini kara dedi. Münasip mi dedi. Hem de oylap karası, o onu özünü imici var, özünü talabı var, özünü hakşı var. Ki eğer mabada o şer'i adablarına doğru kelmeydigen libas olsa, ona sekin birader. Bana şu ha, libasıyız, adab ki doğru kelmeydi, avratıyız, açılıp kaptı. Ya ki mesela bana bunda renkler, erkek kişi gibi münasip, mesdesi orlayı buladı. Lekin demek şu bugünümüz karın Allah'ın ayetidir. Sizler insanlar ki fakat ki ne yakşı yapılanı yapırlar. Sebebini bayan kılı yaptılar. Ne için yakşı yapışımız gerek? Çünkü şeytan daim insanların ortasını buzup duradı. Nizo qilish ki hareket kıladı. Bizi halkımızda yakşı yapken, yaman yapken, farişte amin dedi. Bola, sen yakşı yapma yapırken degen sözlerim aynı bana şu ayetin mazmunu da kanayım. Biz halige halkımızda bir söz var, bir makal var. Oynap yapırsan hem, oylap yapırken dedi. Halige hazıl kılmak şu bugünümüzde hem, o şey hak sözünü eğitip hazıl kılış gerek. O hak bugün deyem, o adamını, bana hazır kengi talablarda keledi, nafsanatke teyme edigen, şahsiyetke teyme edigen, hılkatke teyme edigen. Mesela bir adamı kulağı kattı. O ne şalpan kulağı diye bulmaydı. O nuksan sıfatı da yapırıl yaptı. Bana hazır Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem, iyi iki kulaklı balaca de yaptılar. Çünkü iki katta kulaklı bala değil mi yaptılar? Ya iyi şalpan kulağı değil mi yaptılar? Kulağını sıfatına erkeleş manasıdır. Ha, bu selam bitti. Haligi bolaçanı kümünü kötereş, erkeleş manasıdır, samimiyet manasıdır. Bu söz ne yaptılar? Sohbetinizden malum böyle yaptı ki, hazırlığı hem demek insanın işte üçte azası gibi bölüngen kısımları varken kalpte, tilde ve fiili faaliyetleri de. Yani hazır siz diğerli berçe cihatlarıya tohtalı bittiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine bir de sizler bir sözünü oylamasından gepirasızlar. Yani Allah'ın gazabı kele degen sözünü. O bilen 70 yıl cehennemde müddetiler uzayıp yetedi de geldiler. Demek bu hadisinde müşharihler etediler ki, şimdi sözler var ki insan halege siz etkendek etikadke talukli. Yani imanını bir pütür yetkiz edegen derecedeki bir hafli sözler, etikadi meseleler. Ya ki bu mesele şu Allah Ta'ala'nın gazabını kele degen baronu bir kemsitiş, onun hılkatlıge tekişli bulgen. Belki insan öz hılkatını öz yarata almaydı. Allah kanda yaratkemizi şunu da yaradı. Ana şu degen noksallarını ayetiş meselesi de mi? Allah'ın gazabı inkeledeki bir sözge asqatadı, gapıradı, şu bilen onun cazası küçeyip getirdi de geldiler. Demek insan, mumun, Müslüman adam bizden ıslah kılışka intilgen, Allah Ta'ala sarı yol koygen sağlık. Bana şu üçte azası gücü de hem katkı itibar veriş gereken. Kalbige, tilige ve onun tane azalardan sadır olduğun faaliyetleri. Bugün bana şu sohbetimiz şu azalarımızda, yani hazır degen bir mavzu, demek bir şer'i cihattan bana bayanlarınızdan malum bulup bor yaptı. Öyleyimiz ki bana şu sohbetten kekin hazır mavzusu dege özümüzün noksliklerimizin, kemçiliklerimizi toldurup olamız. Gelin endi ko'proq mana shu bizning xalqimiz ichida ko'proq bir kasb sohiblari orasida yoki bir o'sha bir tengqurlar orasida bo'ladigan e'tiborsiz hazillarga va buning o'sha bo'lganda ham oxiri juda ham yomon bo'lgan hazillarga ko'proq to'xtalsangizki biz bu musibatlardan salomat bo'lsak. Xo'p, avvalambor juda ham bir o'rinli bir savol bo'ldi. Çünkü hazil mutayibada hem annem aynı mana şu bab alohida yoritiladi. Sebebi bu ham aslida yuzaki qaraganda hazil. O'zi aslida hazil sözü Arap tilidagi bir kalima yengillik degan. Yengillatish. Masalan bir odamni masalan kayfiyatni ko'tarish ma'nosidagi bir ishora endi. Demek bu ham bir qandaydir ma'noda yaxshilik ekan. Aslida agar biz shariy jihatlarni o'rgansak, boshqa odamga mana boshqa hadislarda bir tabassum bilan bo'lsa ham sadaqa hadiya qilgan deganlar. Demak, bir o'rinli, chiroyli bir yengillik kiritadigan hazilni biz o'z o'rinda ishlata olsak, bu ham bir savob hosil bo'ladigan amal ekan. Albatta. Demak, hozirgi savolingizda, demak, insonni tahqirlashga sabab bo'ladigan hazil ham man qilingan. Masalan,
bir insonga nisbatan qishloqni yoki shaharni yoki kasbni nisbat berish. Alloh taolo Qur'oni Karimda ey iymon keltirganlar, sizlar bir qavmni ikkinchi bir qavm masxara qilmasin. Balkim sizlar masxara qilayotgan qavm Allohning nazdida yaxshidir. Mesela biz ey qishloqqa deyotgan odamimiz balkim Allohning nazdida bizdan afzaldir. Albatta. Chunki u qayerda yashash, qayerda tug'ilish, kimdan tug'ilish, qandoq tug'ilish insonni o'zining ixtiyoridagi narsa emas. Bu insonga bog'liq masala ham emas. Shuning uchun Bayazid Bastami rahmatullohi alayh qaddasa sirruhu bu kishi valiylar sultoni bir kun ko'chada ketyasilar, bir kichkinagina kuchukcha bu kishiga ergashibdilar. Endi bu kishilar maqom topgan zotlar. Endi kiyimga tegib qolsa benamoz qiladi degan ma'noda sal ildamroq qadam tashlasalar, hali kuchukcha ham tezroq yuribdi. Sal sekinlashsalar, sekinlashibdi. To'xtasalar, to'xtabdi. Endi albatta bu holat insonga og'ir botadi. Shunda deya qarabdilar-da, o'zing bir kichkinagina, xunukkina kuchuk ekansan, nima xohlaysan mendan debdilar. Desalar, hali kuchuk hol tilida, ey Boyazid, shuni bir o'ylab gapirdingizmi, gapingizni yoki o'ylamasdanmi? Qani aytingchi, naqshni xunukligi naqshdanmi yoki naqqoshdanmi degan ekan. Inshaalloh. Ana shunga o'xshagan, demak, Allohni yaratgan. Ha, ya'ni masalan men kichik bo'lsam yoki xunuk bo'lsam, mendanmi yoki meni yaratgan Allohdanmi degan ma'noda. Demak, bir odamni o'sha hozirga aytayotgan qayerda yashashligi yoki qayerda tug'ilganligi yoki uni xilqatidagi ba'zi bir holatlari biz insonni o'ziniga bog'liq emas. Demak, bu masalada hech qachon hazillashib bo'lmaydi. Yo'inki o'sha oyat karimani davomida vala nisa'u min nisa'in asa yakuna khayran minhunna. Demak, ayollar ham ayollarni kamsitmasin. Balkim kamsitilayotgan ayol Allohning huzurida u kamsitayotgan ayoldan ko'ra yuqoriroqdir, afzalroqdir, yaxshiroqdir. Chunki ayollar deb alohida keltirilishligi mana tafsir kitoblarimizda bayon qilinadi. Ko'proq endi ayollar endi uyda xoliroq bo'lganligi uchun shu gapirish masalasida chaqqonroq bo'lar ekanda. Shunga endi ular tillarga ehtiyot bo'lsinlar. Chunki Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida Oyisha onamiz o'tirdilar. Rasulimiz oldilarga bir ayol kirdida, bir narsa so'radi. Jussalar kichkinaroq ekan. Ishi bitib chiqib ketdi. Shunda Oyisha onamiz, "Voy voy, che bo'ylari pastak ekan-a?" debdilar-da. Shunda ey Oyisha bir tuflang dedilar. Shunda tuflodilar, qon tufladilar. G'iybat qildingiz dedilar. Demak, biz insonlar bilan bo'ladigan muloqotimiz shunchalik darajada nozikki, hatto biz bugun katta darvoza ochib bermoqchi bo'lgan hazilimizda ham o'zini me'yorlari bor. Uni chegara hat hududlari bor. Unga juda ham hushyor bo'lishimiz kerak. Ayniqsa musulmon odam bu so'zlarga hali masxara, kamsitish, taqirlash degan ma'no bo'lmasligi kerak. Endi mana shu oyatning oxirida endi sizlar birlaringiz ikkinchingizga laqab qo'ymasin. Demak, laqab ham shar'an man qilingan ish. Endi agar bizda bu laqab hali arablardagi kunya ma'nosida emas va o'z navbatda laqablar ham bo'ladi, lekin o'sha laqab haligi insonning kasbidan yoki o'zini umumiy hayotidan kelib chiqib qo'yiladi. U odam o'zi mana shu laqab bilan gapirishni sifatlansa o'zi yoqtiradi. Ammo yoqtirmasa bu g'iybat bo'lib qoladi. Ijobiy sifat bo'lish kerak. Albatta ijob. Mabodo salbiy sifat bo'lganda ham haligi odam nafsoniyatga olmasa, o'ziga tahqir ma'nosini deb qabul qilmasa u joiz. Ammo endi kamsitish ma'nosidagi o'sha sifat bo'ladigan bo'lsa, u endi laqab bo'lib qoladi. U shar'an mumkin emas. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha fe'llaridan o'rganadigan bo'lsak, mana Anas ibn Molik aytadilar, bu kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizning uyimizga kelgandilar. Ukam Nug'ayr o'sha qushchasi bor edi, o'lib qolgan edi. Shuni eslab yig'lab o'tirdi dedilar. Rasulimiz keldilarda, bu bolachaga nima bo'ldi demadilarda, ya Umayr, ma fa'ala Nug'ayr dedilar. Hali bolachining oti Umayr ekan. Ey Umayr, o'sha qushchanga nima bo'ldi deb payg'ambardek zot. Bu kishi oddiy inson emas, martaba nuqtai nazarda eng yuqori inson. Yaratilganlarning eng afzali va Alloh taoloning habibi, oxirgi zamon payg'ambari. Mana shu zot bir bolachaga nisbatan mana shunday mehribonlik qilib hazil qilishliklari, demak, bizni bugun bolalarga qiladigan hazilning g'oyasini keltirib chiqaradi. Biz bugun bolachalarni bunday boshdagi shapkachasini olamiz, sekin orqamizga minib qolamiz.
Bu g'oyaning mutlaq teskarisi. Bu teskarisiga xizmat qiladi. U qo'rqib ketib qoladi. Yoki bo'lmasa, sekin ko'zini yopib olamiz. U qo'rqib ketadi nima bo'layotganligi. Shuning uchun albatta bolachalarimizga bugun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida ko'proq hazil mutoyiba rasulimiz ahllariga va bolachalarga nisbatan ko'proq qilganliklari ko'rinadi. Va bu esa bugun hayotimizda mana shu narsa ufurib turish kerak, ko'rinib turish kerak. Biz ham o'z bolalarimizga haq so'zni aytib hazil qilishimiz kerak. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu aytadilar, bir kuni rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bizning uyimizga mehmon bo'ladilar. Onam bu yoqqa kel bolam, bir narsa beraman dedilar. Shunda rasulimiz nima bermoqsan deydilar, xurmo dedi. Agar shunday bo'lmaganda yolg'onchi bo'larding-da degan ekanlar. Demak, biz bugun bolalarimizga go'yo hazil qilyapmiz yolg'on bilan. Bu mutlaqo mumkin emas. Ularni qaytamga suyagini yoki go'shtini harom bilan masalan o'stirayotganga o'xshab qolamiz. Chunki ular masalan, baribir otam aytdilar yoki onam aytdilar, bar bermaydilar deydigan falsafaga borib qoladi. Bu eng oxirgi masalan davolanish juda qiyin bo'lgan kasallik bo'lib qoladi. Qolaversa bu o'sha bir umrga ta'sir qiladigan tarbiya ham bo'lib qolishi. Albatta, shuning uchun juda ham bu hazilga mana yengil hazilga ruxsat deb nom qo'yilayotganligi ham bejiz emas. Yengil hazili o'zi hazilni o'zi yengil bo'lsa, uni yengil qanday bo'ladi desa, haq so'z bilan odamlarning ko'nglini ko'tarish kerak. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'z ahllariga, ya'ni onalarimizga nisbatan ham hazil mutoyibalarini ko'p ishlatganlar. Hatto ularni shishaga, ya'ni billurga o'xshatganlar. Hatto o'sha avshaja degan o'sha nimani havdaj deymiz, tuyalarni yetaklab yuradigan kishi bo'lardilar. U kishiga aytardilar, ana u tuyani havdajni ichidagi meni billurlarimga xushyor bo'lgan, ya'ni sekinroq sinib qolmasin, chunki sinib qolsa nima bo'ladi? U butun bo'lmaydi. Odamni ko'ngli shunday nozik, ayniqsa ayollar nozik tabiatli. Ularga biz shunday bir yaxshi hazillarni, yaxshi so'zlarni aytishimiz kerakki, ular to bizning hazilimizni chin deb tushunib qolgunlarcha ham ko'ngillari masalan o'ksib qolmasin. Hatto Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bir yosh juda ham keksa bir kampir ayol keldilar. Yo Rasululloh, men ham jannatga kiramanmi dedilar. Shunda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam tabassum, mayin tabassum qildilarda, kampirlar jannatga kirmaydi dedilar. Haligi ayol o'yladilarki, endi men kampir jannatga kirmasa ekanman deb shunday bir o'zgarib qolodilar. Ey onaxon, siz jannatga kirsangiz, jannatda siz 18 yoshli qiz bo'lasiz. Jannatda kampirlar bo'lmaydi dedilar. Qarang, bu haligi kelgan inson kayfiyatini ko'tarish ma'nosida qanday bir lutf qilyaptilar, qanday bir hazil qilyaptilar. Lekin xavotirga yo'l qo'ymadilar. Lekin o'sha joyni o'zida masalan qaytarib aytdilar. Xuddi mana shu ma'noda yana bir narsani aytib qo'yaylik. Albatta, bu hazildan ko'zlangan maqsad bir insonni bir kuldirish ma'nosi bo'lsa, yolg'onni aytib kuldirib bo'lmaydi. Yolg'on so'z bilan aytib kuldirgan odamga payg'ambar alayhissalom vayl bo'lsin, ya'ni jahannamdan vaylni o'ziga sotib olsin deganlar. Mana bugun juda ham bir mazmunli suhbat qilib berdingiz. Keling, endi bugungi suhbatimizga asosiy sabab bo'lgan hadis sharifdan talabalarimiz qanday o'gitlar olyaptilar? Ularning munosabatlari qanaqa? Shunga navbatni bersak. Abu Laylo Ansoriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, kunlarning birida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir g'azotga chiqqan edilar. U zotning sahobalaridan biri hazillashib, bir kishining o'qdonini berkitib qo'ydi. Egasi uni topa olmay xavfga tushdi. Atrofdagilar uning bu holatini ko'rib kula boshlashdi. Nabiy alayhissalom ularni to'xtatdilar va bu ishlari to'g'ri emasligini aytib, ularga nasihat qildilar. Bu hadis rivoyati barchamizga o'rnak va ibratdir. Yoshlar orasida beg'araz bo'lsa-da bir-birlarini mazax qilish, ustidan kulish kabi holatlar borligi hech kimga sir emas. Tengdoshlarimiz bunda har xil yangi usullarni o'ylab topayotganlari, bu holatlarni hatto internet tarmog'ida tarqatib yuborayotganlari hech kimga sir emas. O'zining yaqini, do'stining ustidan kulish, uni mazaxlash, el ichida uni xijolatga qo'yish musulmon kishiga yarashmaydigan ish. O'ziga berilgan bebaho ne'mat vaqtni behuda ishlarga sarflashdir. Mo'min va mo'minalarga ular biror narsa qilmasalar ham azor beradiganlar batahqiq o'z ustilariga bo'xton va ochiq-oydin gunohni olibdilar. Ahzob surasi
58. oyat. Dinimiz İslam bizge her bir işinin adablarını mükemmel tarzı korsatıp bergen. Ve mumunlarını ana şu adab ahlak meyarlarına raya kılışki buyurgen. Cümleden, menbelerde hazırlayışı ayet Katar adablar hem betafsiz sana botilgen. İzgi niyet bilen hazırlaşış, hazırda haddan aşmaslik, hammaga ham hazır kılavermaslik, ciddilik lazım bolgan orunda hazır kılmaslik, etkadi meselelerde hazırlayıştan tiyiliş, ko'p kulishdan saqlanish shular jumlasidandir. Shuningdek, hazilni harom nasr vositasida qilmaslik shariat talabidir. E'tibor bersak, oramizda tarqalayotgan hazillarning ko'p shunday. Yuziga turli niqoblar taqib, birovni qo'rqitish, berkinib turib, birdan baqirib cho'chitish, biror narsasini berkitib hazillashish kabilar harom hisoblanadi. Zero Nabiyimiz sollallohu alayhi va sallam o'z muborak hadislarida Müslüman kişi üçün birer Müslümanı korkutuş halal bulmaydı deyip merhamet kılgeler. Her birimiz üçbu adab ahlak meyarlarına raya kılışımız, etrafdakilerimizin hem az mı, kop mu, bundan haberdar etmağımız lazım. Şunda insanların köngül yaşları üçün ruhsat etilgen hazinin asıl maksatından çekinmegen bulamız. Terki adabtın biri külgü durur. Külgü adab terkige belgi durur. Alisher Navoiy. Muhtaram domla, saboqlarimiz tam ma'noda bir ilm majlisi, ya'ni o'rganishlik, o'zimiz ham, muxlislarimiz ham, mushtariylarimiz ham buni xuddi taliblarga o'xshab o'rganishga bir odatlanib qolishdi. Keling, muxlislarimiz yana ham foydali bo'lishi uchun bugungi o'rgangan hadisimiz yana bir bor eslab o'tsak. Domla, yana bir bor tashakkur aytamiz. Haqiqatan ham o'ylaymizki, juda ham manfaatli suhbat bo'ldi. Bu suhbat oqibatida qancha shu bir so'z bilan katta musibatlarga giriftor bo'lib turgan oilalar inshaalloh isloh bo'lib ketsa, yaxshi so'z bilan bir-birlariga mehr muhabbatlari qaytsa, qancha bir-birlariga adovatlashib turgan tomonlar bir-birlariga shu do'stlik rishtalarini bog'lasalar degan umiddamiz. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida baraka bor. Mana shu bugungi o'tgan hadisimiz sharofatidan shu yaxshiliklar barchamizga nasib qilishini yaratgandan so'rab qolamiz. Tashakkur, rahmat domla. Alloh salomat qilsin. Bugungi sabog'imiz barchamiz uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Sabog'imiz haqidagi fikr-mulohazalaringiz biz uchun juda ham muhim. Shu nuqtai nazardan bugungi sabog'imiz haqidagi fikr-mulohazalaringizni quyidagi manzilga yuborasiz degan umiddamiz. Keyingi sabog'imiz yaxshilikka dalolat qilishlikning ajri deb nomlanadi. Muhtaram muxlislar, keyingi saboqlarimizda sog'-salomat ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.